Hammaga assalomu alaykum. Hafta kuniga yakshanba, 28-dekabr. Qumtepa tovuq bozoridan syomkalarni boshladik. Bedanalar 60 mingdan ekan. Bedana nechta ekan? 60 ming. Erkakmi? O'rdagilar bor ekan. O'rdaklar nechi puldan? Og'a, 200 mingdan. Tovuqlarchi, makonlar? Makoni yo'q. Bu makonlar. Ya to'g'lar. Tovuqlar. Bag'dan. Nechi puldan aka? Qaysilar? Tovuqlar. To'g'lar 120 ming. 120 mingdan. Bularchi? Bular ham shunaqami? Ha, bir xilda hammasi. 200 mingdan. Xo'roz nechi pul tog'a? Katta xo'roz? 150 ming. 150 ming. Bu broilerlarchi? Qaysilari? Broilerlar. Broilerlarimiz 120 ming so'm. 120 ming so'mdan. G'ozlarchi? G'ozlarimiz 250 ming so'm bor. 250 ming kam bor. Bularchi? Makonlar. Ular 120 ming kami bor ular. 120 ming kam bor. Bular ham shunaqami? Ular qimmatroq. Ha. 150 dan. 150 dan. Narlar. Quyonlarchi? Yo'llarimiz kattasi 80 ming, kichkinalari 50 ming. Nomer qo'yib qo'yamizmi tog'a? Nomer qo'yib qo'yamizmi YouTube'ga? Nomer qo'yasizmi? YouTube'ga nomer qo'yasizmi tog'a? 99lik 611 641 76 31. Telefon qilaverasizlar. Favoritlar bor ekan yerda. G'o'li nechi pul ekan? 300 ming. Bu galoviy favoritchi? Favoritlar nechi pul? 100 ming. 100 mingdan. Xo'rozlarchi? Ular ham 100 ming. 100 mingdan. Bu tovuqlarchi? 60 mingdan. Qanchadan? 60 mingdan. 60 mingdan. Xo'rozchi? 100 ming. 100 ming. Qo'yonlar nechi puldan aka? 300 ming. To'g'ridan 300 ming. G'o'lichi? Ha, sizdan emasmi? O'rdakchi? O'rda 300 ming, 200 ming, 200 ming, 200 ming. 400 ming. 400 ming. Jupimi? Yo'q, semya, semya. 400 ming. Bularchi? Ular 40 ming. 40 ming so'mdan. Bu g'ul nechi pul? 500 ming. Qo'yib qo'yibdi. O'rdaklar nechi pul aka? Kichkinalari 40 ming, kattalari 90 ming. 40 mingdan 90 ming. Xo'rozchi, shu yoqlar? Xo'roz bitta, xo'roz to'xtaydimi? Xo'roz sizni. Siz ham pulni bering beradi. 300 ming beraman aka. Siz ham pulni bering beradi. Ha, tug'ibdi. Nechi pul? Tovuq bilan xo'roz? Aynan turibdi mana shu yerda. Nechi pul bu? Kichkinalari qancha? Og'a. Agar o'zim dondan bergan edi, boqachi yetib kelmasin. Bu nechi pul ekan? 400 ming. G'ozlarchi? 200 mingdan. Xo'rozlarchi? 100 ming. Makonlarichi? Makonlar ham 100 ming so'm qo'yayotgan edi. 100 ming so'mdan. 8 mingga ham tushyapti. To'lali yoqqa. Xo'rozlarchi aka? Xo'rozlar ular 200 mingdan ekan. 200 mingdan. Bularchi? Bular ham bir xil. Nomer qo'yamizmi aka? YouTube'ga? Nomer qo'yamizmi YouTube'ga? Bular nechi pul ekan? Narxlarni syomka qilyapmiz. 150 ming. 150 mingdan. Bular nechi puldan? Qanchadan ekan? Nechi puldan ekan? Broilerlar? 130 mingdan. 130 mingdan. Tanlab olishga 130 ming. G'ullarchi? Ular 500 mingdan. 500 ming. Oqlar nechi pul ekan? Nechi puldan oq? Yo'q, aka, 6 yo'l tepasida qolaman. G'ul nechi pul ekan aka? Bunlar 550. 500 mingdan. 550 dan. O'zi nechi pul ekan? O'zi nechi pul? 170? 180? Qo'lichi? 600 mingdan. O'rdaklar nechi pul ekan? 250 ming. Quyonlar nechi pul ekan? 150 ming. Qo'llarchi? 250 dan. 250 dan. Qo'ygan ekansizlar bularni. Qo'l nechi pul ekan? 200ga bo'ladimi? 1 million. Bu kichkinalarchi? Makyonlar 300 mingdan. 300 mingdan. 350 ga bo'ladimi? Qo'llar nechi pul ekan? 400 nimasini aytyapti? 300 makiyon. 400 xo'roz, 300 makiyon. O'rdaklarchi? 150. 150 ming. 100 ming. Oqchi xo'roz? 100 ming. 100 ming. Bunisichi? 500. 500. Xo'rozlarchi? 150 mingdan. 150 mingdan. So'yiladiganlar. Bular nechi puldan? Ko'ring semiz. 150 mingdan. Bular nechi puldan? Makyonlar? 100 mingdan aka kam. 100 mingdan. Xo'rozlarchi? Ha, xo'rozlar nechi puldan? Xo'rozlar. So'ygani xo'rozlar. Nechi puldan? Bo'ladiganlar keyin Ha. hammasini olasizmi? Yo'q, syomka qilyapman. Narxlarni bitta aytib o'ting. 80 mingdan beraman. Ammo semiz xo'rozlar. 80 mingdan. Rahmat. 2 kilo qilaveradi. Qo'llar bor ekan. Nechi puldan ekan? 40 ming. Kilosimi? Kiloga 40 mingdan. Bering ashuni, ashakaga aka. Endi siz ham bag'am bir narsa deb bo'lmaydi. Chunki bering. Kasal emas bu. Bular nechi pul? So'qqa chiqqaniga nima qo'ygan? Qancha? 100 dan kam bor. Qo'llichi? 800 kam. Xo'rozlar nechi puldan ekan? 110 ming. Qo'llichi ekan nechi pul? 700 ming. 700 ming. Ikkita semizni olib qo'ydim hozir. Assalomu alaykum. Ya g'ozlar nechi puldan ekan? 200 mingdan. Xo'rozchi? 200 ming kam bor. Quyonchi? 200 ming. Ular ham 200 dan. Xo'rozlari? Favoritlarchi? Favoritlar Favoritlar 100 ming. 100 mingdan. Nomer qo'yamizmi YouTube'ga? YouTube'ga nomer qo'yamizmi? Ayting. 90lik 407 07 07 97 telefon qilaverasiz akaga. Qo'li nechi pul ekan? 300 ming. Uy, yovvoyi o'rdagimi? Yovvoyi o'rdagilar bor ekan. Nechi puldan ekan? 100 mingdan. 100 mingdan. Kamit berasizmi? Hammasini. Qanchadan aka? 100 mingdan. Rasmlarigacha. Yo'q, o'zi ochadi. Bular nechi pul? Pullar Rulelar 250 mingdan, 250. qorapoqlar 100 mingdan. 100 mingdan. Qo'lichi? Rulelar 250 mingdan. 250 mingdan. YouTube'ga nomer qo'yamizmi aka? Aka, YouTube'ga nomer qo'yamizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Xo'rozlar nechi puldan ekan? 200 mingdan. 200 mingdan. Bular nechi puldan ekan? Qo'li? O'limi? Ha, Uyiga 700 ming. 700 ming. Urdaylarchi? O'rdaklar 70 mingdan beraveramiz. Xo'rozchi? Xo'roz 100 ming. 100 ming. G'ullar chiqdi. G'ullar nechi puldan ekan? 1 milliondan kam bor. G'ullar nechi puldan ekan? 400 dan. 400 dan? 400 dan. Oqlarchi? 500 dan. Xo'rozlar nechi puldan xola? 120 deyapman, u ikkovi kattalar. 120. 120 100. O'rdalar nechi pul ekan? 45 ming kam. Qancha? 45 ming kam. Aqlda o'rdagilar. Ular nechi puldan ekan? 300 ming kam bor. 300 ming? 300 ming kam bor. Xo'roz nechi pul tog'a? Xo'roz nechi pul? 300 ming jupi. 300 ming jupi. Ular nechi pul ekan? 700 ga sotdi hozir ikkita. 700 ga ikkita sotilibdi. 20 kilodan mana. 20 kilodan bor. Assalomu alaykum. Nechi puldan ekan? Broylerlar? Ha, broyler. Nechi puldan? 300 mingdan. Makonchi? Makonlar 100 mingdan. Ularchi? O'shanmi? Dushanba nechi puldan bular? 500 ming. 500 ming. Jupi? Jupi 500 ming. Olaman deyapti. Bular nechi pul? 400 ming deyapmiz. 400 ming kam bor. E, G'ulomcha. Bular nechi pul ekan? Xo'rozlar? So'yganimi? Yo'q, syomka qilyapmiz. Syomka. Ha, 120 mingdan. 120 mingdan. Makonchi? Yoki 200 ming. 200 mingdan. So'yiladigan makoni xo'roz. Qo'l nechi pul ekan? 400 ming. Quyonlarchi? 40 mingdan. 40 mingdan. Kattalarichi? Kattalari 200. 200 ming. Zam olgansiz tirikchilik. Ha, to'g'ri. G'ullar nechi pul ekan? 400 mingdan. 300 mingga bermayapti. Videoga olyapsizmi? Ha, Olavering. Mana shuni 300 ga bermayapti. 300 ga bermayapti. O xo'rozni ham bermayapti deng. Xo'rozlar nechi puldan? Ular 110 mingdan. 110 mingdan. 90 ga ekan. O'rdaklarchi? Ular 40 mingdan. 40 mingdan. Aka berasizmi 300 ga? 300 ga bermayapti ekan. Yo'q, yo'q. Xo'rozlar nechi pul? Ular 130 dan. 130 dan. Xo'rozini 50 ming sotyapti. Xo'rozlar nechi puldan ekan? Broylerlar 100 mingdan. Broylerlar 100 ming. Xo'rozlarchi? Xo'rozlar 120 ming. 120 ming. Bu ham shunaqami? 150 ming. 150 ming. Bu yaponchalarchi? Yaponchalar 100 mingdan. 100 mingdan. Bular nechi puldan ekan? Bular 130 mingdan kami bu. 130 mingdan kam bor xo'rozlar. Qo'yonlar nechi pul ekan? 40 dan deyapti. 40 mingdan kam bor. Nechi pul ekan broyler? Narxi nechi pul? 100 ming. Bular nechi pul ekan? Oqil 60 ming kelishamiz. 60 mingdan kelishadi. Kami bor ekan. Syomka qilyapman aka, syomka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Makonlar nechi pul aka? Makonlar 40 mingdan. 40 mingdan. Xo'rozlarchi? Xo'roz 100 mingdan. Semiz 100 mingdan. Bularchi? Lekin xo'roz 500 ming. 500 ming. Nomer qo'yamizmi aka? Yo'q, nomer. Bular nechi puldan? 60 mingdan. 60 mingdan qo'yonlar. Bularchi? Bular 250 mingdan, 200 ming. bular 700 mingdan. 700 ming. Bular 60 mingdan, bular 60 ming. 250 mingdan. 250 mingdan. Bu nechi pul? 40 mingdan. Nechi pul? 40 mingdan. Bular nechi puldan? Bular 700 ming so'm, bular 250 ming so'm. 700 ming, 250 ming so'm. 60 ming so'm. 60 mingdan. Xo'rozchi? Xo'roz 130 ming. 130 ming so'm. G'ullarchi? Ular 300 mingdan kam. Xo'rozlarchi? Xo'rozlar 70 ming, 80 ming, 100 ming. Qo'lga qara. Qo'lga qara. Xo'rozlarchi indiskilar? 250 mingdan. Favoritlarchi? 100 mingdan kam. 100 mingdan kami bor. Xo'rozlar qancha bular? 130 mingdan kami bor. Nomer qo'yamizmi? Ayting. 91 111 27 40 41. Telefon qilaverasiz. Xo'rozlar. Xo'rozlar nechi pul ekan? 200 mingdan. O kichkinalarchi? 50 mingdan. 50 mingdan. Bunchi? 120 ming. 120 ming. 100 mingdan. Bularchi? Bular ham 100 mingdan. 100 ming so'mdan kami bor ekan. 100 ming so'mdan kam bor. Olyapsini charchab. Ha, sekin. Chiqarib olayda, o'tgan safar ham sizga bo'lib qoldi, yo'q bo'lib ketdi umuman. Qayerga? Mana shu yerdan kelib olgansiz. Yo'q, bu yerdan olganman. Olgansiz, shunda o'sha bundan beri video chiqarmay qo'ydingiz deydi. Ha, nomerni qo'yamizmi? Nomer? Qo'yamiz. Ayting. 91lik 91lik 397 397 27 37. 27 37. Yangi yil qilib 20 ming so'mdan bonusi ham bor aka. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'ldi, gap yo'q. Assalomu alaykum. Broyler nechi puldan tog'a? Yaxshimilar? 100 dan beravering. 200 dan. Xo'rozlarchi? Xo'rozlar 100 dan. 100 dan. G'ozchi? G'oz 200 ming. 200 ming. G'ulichi? Qo'li 300 ming. 300 ming. Bularchi? Xo'roz 130 ming. 130 ming. Yaxshimilar? Siz yaxshimi? Nechi beradi? O, oq o'rdaklarchi? Bu 110 ming. 110 ming. Bularchi? Bularda 80 mingdan. 80 mingdan makon. Bu xo'rozlarchi? Xo'rozlar nechidan ekan tog'a? Xo'rozlar 100 mingdan. 100 mingdan. Ey uzr aka. Hammasini beraveramiz. O'rdaklarchi? Ularni ham 120 ming. 120 ming. Oqchi? Oq ham shunaqami? Oq ham o'sha. G'ullarchi? Ulularni 300 mingdan. 300 mingdan. Bu oqchi? Bu 700 ming. 700 ming so'm. Assalomu alaykum. G'ullar nechi pul aka? 650 dan. 650 dan. Bularchi? 450 dan. 450 dan. Bularchi? 600 ming. 600 mingdan. O'rdaklarchi? Ha. Ha. Xo'rozlar nechi puldan ekan? Yo'q, endi nima qilasiz, xudo. Nechi puldan deyapsiz? 100 mingdan deyapti. 100 mingdan. Qo'yonlar nechi pul ekan? 150 ming. 150 mingdan qo'yonlar. Bularchi? 100 ming 150 ming. 100 ming 150 ming. Kiraverishda, darvozani qaytasiz.